Mahalla fuqarolar yig'ini binosining o'zining holati ham qanday qadar. Assalomu alaykum. Tozalab tartibga keltirilmagan hovli, kapital ta'mirtalab xonalar va suv sizib oqib turadigan buzilgan jo'mrakli yuvinish joyi. Bu holatga guvoh bo'lgan prezident mahalla rahbarlarining tashabbussizligini tanqid qilib, shahar hokimiga qattiq tanbeh berdi. Bu mana Amma kabinetda o'tirishda qachon gazsiz yechib etib kelsam. Bu nima? Bu borib Surxondaryoni borgan bunday mahalla raisi qolmagan o'zi Surxondaryoda. Tushundim, to'g'ri xulosa. Qanday nimaga sizlar ishlamaysizlar? Nima? Sani qasa maqtab o'tiraman. Yo'lni qara qanday, bu binoni qara, odamlarni qara. A bu Farg'ona ko'y og'a. Bironta uyingiz oldida bir baraka yo'q. Hamma yer musa bo'lgan. Tushundim, xulosa. Gap bu tushunishda emas. Yo'llardagi nosozliklar sababli tanbehlardan avtomobil yo'llari qo'mitasi rahbari ham quruq qolmadi. Mana shu yo'llarga kim javob berishi? Endi o'zasini bitta odam javob berishi kerak. Biz javob. Endi nimaga shuni san menga shuncha yonimda yurgan odamsan, shuni aytmasan bu sharmandalik emasmi bu yo'llar? Bu yo'llar sifatiga ichkaridan qara buni. Mayli shaharlar, rayonlar deb bo'lar emas. Shahardachi. Men aytmasam nima qilmaysan shuni? To'rlarim yonimda yuribsan. Siz bizani aybimiz to'rmanar. Nimaga san aybim? Nimaga o'zingni qiynamaysan? Shuncha pul beryapman men senga. Nima taklif bermaysan? Nima hammang befarq? Yo'q, o'zimizga olamiz, hosil olamiz, qilmasak. A nima ish vaqa cho'maysizlar? Men kelmasam hozir, yana ketasiz, yana shu eski tas eski hammom bo'ladi. Farg'onada qurilgan dastlabki 16 qavatli uy. Ichki yo'llar qurilishidagi kamxarj texnologiya. Prezident keyingi obyektlarda aynan mana shular bilan tanishdi va Shodiyona mahallasida ko'rganlaridan xulosa qilib, mas'ul rahbarlarga qator ko'rsatmalar berdi. Ya'ni uylar, bolalar maydonchasi, avtomobillar turargohi, maktablar va bog'chalar umuman infratuzilma obyektlarini inobatga olgan holda barpo etilishi kerak. Ichki yo'llar esa texnologik jihatdan puxta o'ylangan holda sifatli qilib qurilishi lozim. Bu bo'yicha Farg'ona tumanining Ilg'or mahallasida prezidentga mana shunday qumshag'al, ohaktosh, chaqiqtosh, sement kabi mahalliy materiallar aralashmasdan 5 xil qoplamali yo'llar varianti taqdim qilindi. Bu prezident tashrif buyurgan so'nggi manzil bo'ldi. Davlat rahbarining Shodiyona mahallasiga rejalashtirilmagan tashrif yakunlariga ko'ra, Farg'ona shahar hokimi, prokurori, ichki ishlar va soliq inspeksiyasi boshliqlari egallab turgan lavozimlaridan ozod etildi.